Assalomu alaykum azizlar. Yana bir xonadonimizni, mana bir fayzli xonadonimizga ish boshladik. Hozir ko'rsatib o'tamiz. O'tgan ishlaganmiz. Tuniga bon mana bo'lgan azizlar. Va hozir abo jarayonlarni boshladik. Mana ko'rib turibsizlar. Hozir hovlimizda ya'ni uylarni ko'rsatib o'tamiz. Mana tunukabon bo'lgan o'tgan yili 8 ga 5 lik darvozaxonamiz. Azizlar. Va hozir 5 ta xonamizni abo jarayonini boshladik. Kim qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, kommentariyada yozib beringlar, bemalol barcha qurilishlar qilamiz. Mana xonamiz mana aboga taxlayamiz. 7 ga 3lik standart xonamiz MDF bo'lgan. $650 bo'lgan mana shu katalogimiz o'zi. Mana hozir shpaklovka jarayoni davom etyapti azizlar. Kim qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, kommentariyada yozib beringlar, bemalol zakaz olamiz. Qashqadaryo bo'yicha murojaat qilaverasizlar azizlar. 15 fevral 2023 yil bugun. Aboylarimiz azizlar 40 mingdan bo'lyapti usta haqqi metr kvadratiga. Mana shu patologimiz $650 bo'lgan. Mana ya'ni o'rtadagi svet, mana galagellardan tashqari MDF o'zi. Ko'p kishi yozishyapti, hamma viloyatlardan telefon bo'lyapti, imkon qadar borib kelishyapti ustalarimiz. Bugun ham 3 ta xonamizni tugatishadi va nishonga zakazlarimiz bor, yana borib kelishadi azizlar. Uni ham ko'rib o'tasizlar kanalimizda. Telefon raqam qo'yamiz, WhatsApp, Telegram ulanga murojaat qilaverasizlar bemalol. Bu darvozaxonamiz 10 million bo'lgan mana shu 8 ga 5 lik. Kanalimga xohlasangiz obuna bo'lib qo'ying, like esdan chiqmasin. Fikrlarni kutamiz azizlar. Mana ko'rib turibsizlar, yuzi ham chiroyli ishlangan, tunuka bo'lsa ham. Travertin jarayonlari ham bo'ladi. Mart oylaridan nasib inshaalloh azizlar. Hozir faqat jetka bu abo ishlarimiz bo'lyapti va mana burchatga tayyorladik. Yaqinda traktor ishlatildi. 2 metr vremenkani oldi bo'ladi. Beton qo'yib, tak polojna qilib beriladi. Va üç metr mana darvozaxona uyimizning old tarafi 3 metr bo'ladi. Beton qo'yib, tak polojna qilib beriladi. Kim qiziqtirgan savollar bo'lsa, yozib beringlar, bemalol javob beramiz. Barcha qurilishlar qilamiz azizlar. Hammaga rahmat, qo'llab-quvvatlaganlarga, do'stlar, musofirda ko'radigan barcha aka-ukalarimizga kuch-quvvat sog'lik tilaymiz. Ishga turkalarni ham o'zimiz qilganmiz, 630 kvadrat to'liq hamma xona ichkari, tashqi qismi bo'lgan. Mana bu xonalarimiz ham jitkaba bo'ladi. Batafsil ko'rsangiz, materiallarimiz kelgan. Barchaga omad, sog'lik-salomatlik, kuch-quvvat tilaymiz.